Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni osteoartroz kasalligining belgilari mavzusi bilan tanishtiraman. Kasallik belgilari turli ko'rinishda bo'lishi mumkin. Misol uchun, kechga yaqin qo'l-oyoq bo'g'imlarining zirqirab og'rishi. Bu og'riq bo'g'imlar o'zining himoyalovchi vazifasini bajarishga qiynalayotganidan darak beradi. Aynan shu davrda davolanishni boshlamasangiz, bo'g'imlarda artrozga olib keluvchi jiddiy o'zgarishlar boshlanishi mumkin. O'rindan turganda, harakat qilganda bo'g'imlarning qisirlashi. Bu holat yoshlar orasida ko'p uchraydi. Bunga sabab ba'zi insonlar organizmida kollagen bir oz o'zgargan bo'ladi. U pay va bo'g'imlarning me'yordan ortiq cho'zilishiga va keyinchalik ularda turli o'zgarishlarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Bunga moyil insonlarga ish jarayonida bir xil holatda uzoq vaqt bo'lishi tavsiya etilmaydi. Shuningdek, semirib ketishdan ham saqlangan ma'qul. Qo'l-oyoq bo'g'imlarining shishib ketishi, barmoqlar terisining qizarishi bu belgilarni sezsangiz, ichki kasalliklar shifokoriga darhol murojaat qilishingiz kerak. Ba'zi tabiblar bo'g'imlarda cho'kkalab yurish kerakligini aytishadi, ammo bu kasallikda tizzalab yurish mutlaqo mumkin emas. Bo'g'imlarni ortiqcha zo'riqtirmasdan velosiped haydash, jismoniy mashqlar bajarish mumkin. Doimo salomat bo'ling.